Qizlar, sizlar uchun hozir подделка ni ochamiz. O'zimga ham qiziq, chunki hali hech ham подделка ishlatib ko'rmaganman. Mana bu original, mana bu подделка. Bu o'zim ishlatayotgan atirim. Qani, qanaqa farqi bor ekan? Mana bu anaqalarni ko'rasizlarmi? Ko'rinyaptimi? Mana bu original, ko'rasizlarmi? Tekis. Buni qaranglar. Xo'sh. O'zi azob bo'lishimdan oldin bir marta подделка olib qo'yganman-da, qizlar. O'shanda 100 ming arzonligi uchib olganman o'zim ham. Bozorda 100 ming arzon ekan deb o'z qo'shnimdan olardim har doim. Bozorda 100 ming arzon ekan u deganman. Bozordan so'rasam, постоянно olib yuradigan anaqam edi. So'rasam, ha, bu original deganda, o'shani gapiga ishonib, man olganman o'shani 100 ming arzoniga. Keyin bilsam, подделка ekan. Voy, qizlar, nima bo'lyapti? Voy, блин, подделка ochilgisi kelmayapti. Чуть krem surib. Вот, qizlar. Xo'sh. Xo'p. Mana. Rangida farq bor ekan, qizlar. Подделка ni ko'ryapsizlarmi? Rangini ko'ryapsizlarmi? Mana подделка niki to'q, originali mana rangi. Вот. Mana bu originali, mana rangini ko'rasizlar, mana подделка si. Endi hozir hidini ko'ramiz. Так, hidi qanaqa ekan? Voy. Hidi boshqacharoq lekin. Olinglar, mana 100 ming arzoniga bozordan shunaqa подделка sini olinglar.